Viloyat ichki ishlar boshqarmasi shaxsiy tarkib uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi doirasida viloyat yoshlar teatrida tadbir tashkil etildi. Ma'naviy tafakkurni yuksaltirishni maqsad etgan tadbirdan muxbirimiz xabar qiladi. Tadbir avvalida intizom oyligini uyushqoqlikda o'tkazish borasida fikr mulohazalari almashildi. Ichki ishlar tizimida mehnat qilayotgan xodimlarning kezi kelsa maroqli dam olishni ta'minlash ham soha mutasaddilarining e'tiborida ekani ta'kidlandi. Shundan so'ng shaxsiy tarkib e'tiboriga Nurullo Abbosxonning Salom va Xayr asari asosida sahnalashtirilgan Hech kim bilmasin nomli teatr tomoshasi namoyish etildi. Teatr ibratxona deyishganicha bor. Spektakl hayotiy saboqlar beruvchi jonli vosita hisoblangan uchun ham tomoshabinlarda katta taassurot qoldirdi. Inson ma'naviyatini yuksaltirishda maktab vazifasini o'tovchi asar hayotiy misollarga asoslangani bilan e'tiborni tortdi. Andijon viloyati yoshlar teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan spektakldagi poraxo'rlik, tanish-bilishchilik va boshqa jamiyat taraqqiyotiga bolta urayotgan illatlar yumorga boy tarzda talqin etildi. Ushbu tadbir xodimlarning kasbga sadoqat, burchga mas'uliyat, halollik kabi ma'naviy sifatlarni oshirishga da'vat etishi bilan ahamiyatli o'tdi.